Ayiq nima dedi? İki dost ormonda ketayotgan ekan. To'satdan oldilaridan bir ayiq chiqib qolibdi va ularga hamla qilibdi. Ulardan biri tezda qochib ketibdi va yashirinib olibdi. İkincisi esa qochishga ulgurolmay qolibdi. Shunda yerga yotib, o'zini o'likka o'xshab harakatsiz yotaveribdi. Ayiq uni yoniga kelib, hamma joyini iskab ko'rgach, o'lik gumon qilib qaytib ketibdi. Ayiq ketgach, yashiringan do'sti kulimsirab chiqib kelibdi va undan so'rabdi. "Ey do'stim, ayiq sening qulog'ingga nimalar dedi?" "U menga xavf-xatarga duch kelganingda o'z do'stingni hech ham yolg'iz qoldirma, deb maslahat berdi," debdi.